Biz balki taqdir uchun kurashga kichkinamiz, shu sabab yig'lamay yur men yoqtirgan kichkin toy qiz. Ya, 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 aka to'xtab bin aka. Siz aytyapsiz-ku, ana q, g, h harflarni falish ketyapti. Hozir men zo'r bilan aytib beraman, ketdi. Biz balki taqdir uchun kurashgan kichkinamiz, shu sabab yig'lamay yur men yoqtirgan kichkintoy qiz dunyoda. Bo'lmadi sizga, bo'lmadi. Bo'lmadi sizga. Og'ziman ne bilasiz? O'zing aytasan hozir. Ayt. Biz balki taqdir uchun kurashgan kichkinamiz, shu sabab yig'lamay yur men yoqtirgan kichkintoy qiz dunyoda bordir tuyg'u sog'ish degan davosi yo'q, qachondir taqdir bo'lsa bizlar yana ko'rishamiz. Nima bu zo'r aytyapti? O'ting. Nima bu? Nima zo'r aytyapti? Nima zo'r aytyapti? Nima zo'r aytyapti? Ayt, nima zo'r aytyapti? Nimaga zo'r aytyapti? Meni qo'shig'imda. A buniki ekan. Bunikimi? A buniki ekan. Ketdik. Bo'ldi, bo'ldi. Buniki ekan.